Yurak yuragimdan sog'indim sizni, Rasululloh, sizni quchgim kelyapti. Siz ham sog'indingizmi? Aytingchi bizni, Rasululloh, sizni ko'rgim kelyapti. Siz ham sog'indingizmi? Aytingchi bizni, Rasululloh, sizni ko'rgim kelyapti. Hayot yo'llaringiz barchaga ibrat, har bir so'zingizda bordur nasihat. Sizni sog'inganim ayni haqiqat, Rasululloh, sizni ko'rgim kelyapti.